Assalamu alaikum, assalamu alaikum azizler, kadirdonlar, podpichkiler. Gazini basing gazini. Har bir yurtdoshimizga, musofirlikdagi yurtdoshlarimizga, musofirlikdagi yurtdoshlarimizga aynan avtomobillar, yutuqlar sohib bo'ling. Buyursin, Alloh rozi bo'lsin. Aynan o'zimizda ikkinchi turga start berganimizga 15 kun bo'ldi, lekin judayam statistika, judayam a'lo darajada bu judayam sensatsiya bu. Ikkita avtomobil, 1200 ta bilet. Yarmi ketdi o'sha, yarmi ketdi. Salkam 700 ta bet qoldi. Judayam zo'r, judayam zo'r. Bizga hozir Matiz va Cobalt 1000 rubldan kesib turibdi. 3-chi turga o'tik tezroq, tezroq 3-chi turga o'taylik, yigitlar, qizlar, podpichkalar, gazini bosamiz. Chunki 3-chi turda Spark va Cobalt bor 30 ming so'mdan. Bilet bahosi 30 ming rublga 200 rubldan va yana sensatsiya yangi yilga sizlarga. Yangi yilga Captiva 4 S7 ni qo'yib qo'yibmiz. Captiva 4 S7. Ye, Rizo bilan, Rizom qayda? Avvalambor assalomu alaykum. Ey, bormisizlar? Assalomu alaykum, Anvarbek. Matmuratov kanalini kuzatuvchi ashaddiy muxlislar. Assalomu alaykum, assalomu alaykum. Kutib, intilib kutgan bizni yaqindan eng sevimli podpishchiklarimiz. Azizlar, mana 15 kun bo'ldi start berganimizga va 700 ga yaqin biletlarimiz qoldi. 500 ta biletimiz sotildi. Sizlar uchun Cobalt hamda Matiz kutib oling. O'ylab ko'ring, 15 kun ichida 700 ta bilet sotuvga chiqqan bo'lsa, yana 15 kun davomida mana shu Cobalt yoki Matiz avtomashinasi o'z egasini tez orada topishi mumkin. Va siz uchun yangi yilga yangilik. Albatta, Captiva'ni kutib oling. 1 dekabr kuni azizlar, 1 dekabr kuni start beramiz Captiva'ga. Albatta, barcha-barchangizga omad tilab qolamiz. Sog' bo'ling azizlar. Keling baraka. Ye azizlar, podpichkalar, gazini bosamiz gazini. Azizlar, tezlashing. 3-chi turga 30 ming so'mdan xohlasangiz 3 ta mashina qo'yamiz. Spark, Cobalt, Lacetti, hammasi bir xil 30 ming so'mdan. Rossiya rublga 200 rubldan. Faqat gazini bosing, yangi yilga eksklyuziv. Yangi yilga eksklyuziv. Captiva 4 S7 sizlar uchun. Buni ham bahosi 30 ming so'mdan. Sensatsiya. Gazini bosing, gazini. Albatta, Anvarbek Matmurodov hamda BTV kanalda yangi bo'lsangiz, qo'ng'iroqcha tugmasini bosing va podpisatsiya qiling. Kommentariyada o'z fikrlaringizni qoldiringizlar. Bizlar sizning fikringiz uchun albatta inobatga olamiz. Albatta, Anvarbek Matmurodov YouTube kanaldan uzoqlashmang. Gazini bosing, chiki-chiki bomba.